Assalomu alaykum. Yana bir bor diqqat bilan qarang. Har bir narsaga ta'rif beramiz. Daftarga ham, yozuv quroli deymiz, telefonga ham hamma narsaning ta'rifi bor. Notiqlikni ham ta'rifi bor, har kim har xil tushunadi. Bu yerda shunday bir ta'rif berilgan. Aslida so'zlar chalkash tashlangan. Yig'ishtirilmagan uyni yig'ishtira olish ham did bilan, farosat bilan, hafsala bilan bog'liq. Shunday ekan, mana bu sochma so'zlar ham saçma okka okşaydı. Fakat onun nişanıya mölcelleşiyor için onu bilişimiz gerek. Aldın bir yerde harfler türerdi. Harfler bunda bir tertip, caylaş genleri bulup canlı. Orada da topsa terkip, bolar bir nam mücessem idi. Şimdi uyumaz. Bu yerde sözler yatıptı. Branta söz koşmuyorsunuz. Branta sözü düşürüp kaldırmıyorsunuz. Hammasını cay cayya koyup çıkardı yamasa izleme bularken, natıklı bu arasında bir fikir kep çıkardı. Hani şunu kim birinci bulup amelge aşırsa rağbet karşıkasıge ege boladı. Hanımdan haberim elbette. Hani? Kim? Bana. Bunun için yazış gerek bunu. Ve bu yerde o şey natıklık ne mi? Natıklık kim degenge savalge cevap var. Hemesini cacaya koyup çıkarsın. Bunun için ne gerek? Fakat fikirleş terzi gerek. Fikirleş. Hani kim birinci bulup şuna hareket kıldı. Bana bir yerde speaker notiqlik sanatini mashhur namoyandasi bugungi kunda yoshlarning e'tiboriga tushib, ehtiromiga sazovor bo'lib, ularga saboq berib kelayotgan Ikromjon Xudoyberganov turibdi mana. Bular uchun bitta qarsa chalasiz. Hozir sizlarga munozara madaniyati haqida gapirib berdilar. Demak, hamma ham gapirishi mumkin. Lekin etika, estetika bu xalqaro termin. Demak, fasohat tili bilan gapirish, nimani qanday qilib gapirish ham muhim. Bu muzokarada, mubohazada nihoyatda zarur. Notiqlikni birinchi sharti shu. Zo'r gapni, to'g'ri gapni gapirganingiz bilan sizni qabul qilmaydigan davra bo'ladi. Buning uchun biz notiqlik qanday talablarga ega, notiqlik nima o'zi degan savolga javob berish uchun mana shu yerdagi so'zlarni yig'ib chiqamiz xolos. Birinchi bo'lib Mohinur harakat qilyapti. Oldin tasvirni ko'ramiz, mana mana bu yerda yozilgan tasvir aniqroq ko'rinishi kerak. Buni demang, o'z o'rniga qo'yib chiqishimiz kerak. Har bittasini o'z o'rniga qo'yishimiz kerak. Shunda yaxlit bir notiqlikka oid bo'lgan bir fikr kelib chiqadi. Qaysi so'z birinchi ekanligini ham o'rni almashishi mumkin, lekin maqsad bitta bo'lishi mumkin. Misol uchun yedim palov, palov yedim degan bitta ma'no-ku. Xuddi shunga o'xshab o'rni almashgani bilan, lekin bironta so'z qo'shimcha qo'shilmaydi. Qani notiqlik haqida qanday fikr bor ekan bu yerda? Yig'ib chiqing, qo'yib. Hozir ayrimlaringiz bu yerda bundayda mana. Bu yerda guruch ham turibdi, yog' ham turibdi, go'sh ham bor, boshqasi. Birinchi qozonga nima solinadi? Nazar. Nazar solinadi. Nazar soldingiz. Undan keyin nima solinadi? Yog'. Demak, yog' oxiroqlarda turibdi-da endi. Kesin bo'lishi. Ha, siz endi shuni topishingiz kerak. Mana mana men hozir garchi o'zim aytgan bo'lsam ham chalkashib turgan uchun o'zim ham topolmay qoldim. Hozir bunday qaradim-da keltirdim joyini. Demak, birinchi so'zni aytib beraymi? Yo'q. Harakatdan bilimdonlar o'zim topaman degan mazmunda yo'q deb turadi. Ayrimlar esa ayta qoling, shuni birdaniga aytib bera qoling deydigan bularga o'xshaganlar ham bor. Qani? Mana. Ko'pchilik so'zlarni joy-joyiga qo'yish harakat qilyapti. Oralik nazorat bo'lgani uchun to'liq kelmayotganligini eslatib o'tmoqchiman. Ko'pchilik talabalar hali oralik nazorat, yakuniy nazorat degan mazmunda band bo'lib turishibdi. Xo'p, mana. Bu yerda sizlar ham xayolingiz o'sha nazorat bilan bog'liq bo'lsa, buni topa olmaysiz. Birinchi so'z qaysi? O'zgada. Xo'p. O'zgada o'zining so'zlashini ko'rib,
Nima ekan? Qani ha. Yaqinroq kelib. Bunday kelib, bu yoqqa kelib. Mohinov. Chiqmasa chiqaramiz. Qani? O'zgada. Birinchi so'z qaysi? O'zgada. O'zgada. Xo'p. O'zingni. O'zingni. Xo'p. So'zlashib ko'rib. So'zlashib qanaqa tushadi? O'zgada o'zingni. O'zgada o'zingni ko'rib so'zlashib. Bu domlangizni o'ylab topgan iboralardan biri. Vaqtlik talabindandir, emasmi? Nima edi? O'zing. O'zingni o'zgada ko'rib so'zlash vaqtlik talabindan. Qorib ketdi, bitta narsa qorib ketdi. Qolib ketdi-ku. O'zingni bir so'z. O'zingni so'zi qolib ketdi. O'zingni. O'zgani ko'rib so'zlash notiqlik talablaridandir. Unday desa ham, bunday desa ham bo'ladi. O'zingda o'zgani, o'zgada o'zingni. Qaysi birini birinchi olsa ham shu, ko'rdingizmi? Dunyoda birdan bir haqiqiy ne'mat bu odamlarning bir-biri bilan muloqotidir. Qarang, Egzyuperining gapiga. Muloqotning asosi shu. Kimdir topib, kimdir qopib, kimdir aybini yopib gapiradi. Demak, biz so'zni tanlashni bilishimiz kerak. Biz bozorga borsak, narsa tanlashni juda yaxshi bilamiz. Kiyim tanlashni yaxshi bilamiz. Yeyimlik, ichimliklarni juda yaxshi tanlaymiz. Lekin so'z tanlash bobida sal oqsaymiz. Chunki u bilimni talab etadi. U yuksak didni talab etadi. Ana shuning uchun notiqlik deganda xuddi shu tomonga e'tibor qilish kerak. Endi bu borada mana speaker notiqlik maktabini rahbari Ikromjon Xudoybergenovning gaplarini eshitamiz. Qarang, shaxsga apellyatsiya qilyapmiz. Ikkita shaxsga, ikkalasining o'rtasida hozir muzokara qilyapmiz. Mana shuni o'zini ham ko'pchilik tushunmaydi. Buni aytib o'tib ketish kerak. Aristotel aytgan, eng buyuk notiqlar yomon ma'ruzachilardan shakllanadi degan. Yomon ma'ruza qilaverish kerak. Yomon ma'ruza qilishdan qo'rqmaslik kerak. Shushkin aytganidek, Vasiliy Shushkin. Qashshoq Shushkin. Ha, Shushkin. Uzr. Qashshoq bo'lish, ya'ni pul masalasi, moddiy masala ketyapti. Qashshoq bo'lish, nochor bo'lish bu yomon ish emas degan. Mana bu yerda qashshoqlik, mana bu eng yomoni degan, uyatlisi degan. Ya'ni puliz bo'lmasa ko'chada yashasangiz bu uyatli emas. Bu yeringizda hech narsa, hech vaqo bo'lmasa, mana shu uyatli degan. Shuning uchun muzokaragacha bo'lgan jarayonda notiqlikni o'rganish kerak. Chunki buni o'zi bir san'at sifatida, mana inson evolyutsiyasi million yillar bo'lgan bo'lsa, san'at sifatida endi shakllandi-ku. 3000 yil oxirgi 3000 yilda mana zo'r rivojlanadi. Notiqlik san'ati shaklida rivojlandi, ko'rinish berildi. Aristotel, Pidikl berdi bu ishlarni qildi. Hammasi har xil shaklda ko'rinishda, lekin umumiy bitta narsa paydo bo'ldi. Bu ilm. Bu ilmni olish kerak. Bu ilmni olishga esa boksyorlarda ajoyib bitta fikr bor. Shunga misol qilsak bo'ladi. Ko'rayotgan bo'lsanglar, metafora ko'p ishlatyapman tushunarli bo'lishi uchun. Bu ham zo'r qo'l keladi. Yuzingga mush tegishini sevmasang, har kun, har on, har soniya boksga kelib yurma. Bu ishni sevishing kerak. Lat yeyishni, yuzingga mush tushishini sevishing kerak. Unda sandan chempion chiqmaydi agar sevmasang, deyishadi. Shuning uchun notiqlik ham xuddi shunday narsa. Hali ham bitta misol yapon maqoli ham zo'r edi. Yapon maqoli. Men unga shuni o'qiylik hozir. Menda boshqacharoq bir nima bor edi-da. Chaynalgan notiqni achigan qatiqni odam iste'mol qila olmaydi. Bunda so'z o'yini bo'lsa ham, lekin har ikkalasi ham mumkin emas.
Şunun için o şey makaldayım haligi bunu bunu düşünüş mümkün. Lekin bana bu halatını umman düşünüp bu miydi? Degen mazmunda bir fikir var ya. Menga juda ma'qul. Sovuq guruch va sovuq choyga chidasa bo'ladi. Lekin sovuq nigoh va sovuq so'zga nutqqa chidab bo'lmaydi. Yapon maqoli. Ba'zan shunaqangi usullar bilan foydalanishadi. Nutq orqali gipnoz qutadi odamni. Mana shunaqa. Chunki gipnoz ko'z boyloqchi. Notiq gipnoz so'z boyloqchi. U ko'z bilan nimani bog'laydi? U shunday. Bu tomoshabinda bu. Bu so'z bilan miyani bog'laydi. Miya bog'langandan keyin ber o'shani. Yana bitta olasiz miya deydi. Ay, ikkita qilib ber deydi. Aslida bunikidan buniki zo'r edi. Zo'r edi. Lekin bunichi haligi. Ha, mana yozib qo'yibdi-ku. Bizlar aka tushib chiqmaydi. Bizga sot deb bergan sotamizda. Olsangiz oling, bo'lmasa ana boring. Mana mana bunday turgan odamni hech qachon bo'lmaydi. Notiq ham jilmayishni bilishga kerak paytda xomraysan, kerak paytda jilmaysan. Shuning uchun ham notiqqa tarbiya berganda u bobo bilan bobo, ayol bilan ayol, bola bilan bola tilida gaplasha oladigan bo'lsin deyman. Notiqlik haqida muxtasar fikrim shu. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.